بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم عزيزلر، Qur'oni Karimdagi qissalar turkum suhbatlarimizda Odam alayhissalomning yaralishi, Momo Havo onamizning yaralishlari haqida suhbatlashayotgan edik. Avvalgi suhbatlarimizda bilganingizdek, Odam alayhissalomni loydan yaratib, jism ato qilib, unga go'zal bir ko'rinish berib, Odam alayhissalomni bir nechta holatda nihoyatda ulug'ladi. Birinchidan o'z qul qudrati ila yaratdi. Unga o'zini ruhidan pufladi. Undan keyin Alloh Azza va Jalla Odam alayhissalomga hamma narsaning ilmini o'rgatdi. U mana shun bilan ham Odam alayhissalomning martabasi baland bo'ldi. Keyin barcha farishtalarga Alloh Azza va Jalla Odam alayhissalomga, ya'ni o'z qudratiga sajda qilishlikka Alloh amr qildi. Barcha farishtalar sajda qildi, magaram iblis sajda qilmaganligini ham o'rgandik. Iblis alayhillanani farishtalardan emas, jindan ekanligini ham bildik. U o'tdan yaralganligini, unda zurriyot bo'lishligini, farishtalar esa hech qanday zurriyot qoldirmasligi, ularda jins bo'lmasligi, farishtalar gunohlardan ma'sum ekanligi bizga ma'lum. Iblis esa bunda emas. Ana shunday qilib kibrga, hasadga ketgan Iblis alayhilani Odam alayhissalomga sajda qilmadi va rojim bo'ldi, mardud bo'ldi, Allohning rahmatidan noumid bo'ldi. Shundan keyin Alloh Azza va Jalla Odam alayhissalomni o'z jinsidan Momo Havo onamizni yaratdi. Momo Havo onamizga Havo deb nom berdi. Havo bu hay so'zidan olingan bo'lib, tirik odamdan chiqqan degan ma'noda ham berar ekan, yoki hamma tiriklikni boshlanishi, hayot degan ma'noni ham berar ekan. Odam Momo Havo onamizdan butun xalqlar, butun qabilalar tarqaldi. Alloh subhanahu va taolo odamga yana bir bor ulug' marhamat qildi azizlar. Jufti Havo onamiz bilan birga jannatdan joy ato etdi. U yerda farog'atda yashashini ta'minlab qo'ydi. Mana bu daraxtga yaqin kelmanglar deganidan ularga hamma narsadan tanovul qilishga ruxsat bo'lgan u faqatgina bitta daraxtdan tanovul qilishga ruxsat bo'lmaganini ma'lum qiladi. Bu inson hayotida man qilingan narsalar namunasidir. Alloh taoloning insonga ba'zi narsalarni man qilishi insonning irodasini mustahkamlash uchun azizlar. Agar man qilish bo'lmasa, unda kechirasizlar, inson bilan hayvonning orasida farq qolmaydi. Hayvonga hech narsani man qilmadi, chunki u hayvon, ammo insonga ba'zi narsalarni man qildi. Bu insonni hayvondan ajratish, uni irodasini sinamoqlikdir. Inson o'ziga jon, aql, ilm bergan Allohga ahdi paymon qilgan. O'sha ahdi paymoniga vafo qilish uchun endi insonga sabr, matonat, iroda kerak bo'ladi. Bu narsalar esa man qilish bilan hosil bo'ladi. Sabr, matonatli, irodali kishilar Alloh man qilgan narsalardan o'zlarini saqlab turadi. Ammo havoyi nafsiga banda bo'lganlar esa hayvoniy holatga tushib qoladilar. Alloh o'zi saqlasin. Ular man qilingan narsadan o'zlarini tiyib tura olmaydilar. Alloh jannatdagi hamma mevalarga ruxsat berib, faqat bittagina daraxt mevasini man qilganidek, bu dunyoda hamma narsaga ruxsat berib, faqat sanoqli insonni o'ziga zararli narsalarni Alloh man qilgan. Shunday ekan, biz ham Alloh man qilgan narsalarga intilishimiz o'zimizga o'zimiz zulm qilishlikdek bo'ladi azizlar. Axir Alloh halol qilib qo'ygan qancha narsa turibdi-ku. Yo'q bo'lsa boshqa gapida azizlar. Biz aslida tanovul qilishlikdan, ovqatlanishlikdan maqsadimiz Allohning ne'matidan bahramand bo'lishlik bilan birga oqil inson sifatida tanovuldan maqsad yashab turishlik. Arablarda bir maqol bor. Al-aqil ya'kulu li'ayish wal-jahil ya'ishu li'akul dedilar. Oqil kishi yeydi yashash uchun. Johil esa yashaydi yeyish uchun. Qarang, buni bir xil ishni qilyapti. Ikkalalari ham yapti. Lekin oqilni ko'zlagan maqsadi ovqat iste'mol qilsam men yashayman, buni yemasam o'lib qolaman deyapti. Lekin johil esa yashashdan maqsadim yeyish deyapti. Bu dunyoga bir marta kelding, yeb qol, o'ynab qol deyapti. Bu johilona fikr. Shunday ekan, Alloh Azza va Jalla man qilgan narsalar o'rniga bizga halollarini beribdimi? Halolni iste'mol qilishimiz kerak. Bu biz uchun bir sinov, matonat, sabrimizni sinovidir. Jannatda ham Odam alayhissalomga Alloh bittagina daraxt mevasini man qildi. Man qilingan daraxt qaysi daraxt ekanligi haqida uzundan uzoq tortishuvlar bo'lgan.
har kim o'zi bilgan daraxtning nomini aytgan va o'sha gapni tasdiqlash uchun dalil va hujjatlar keltirgan. Ammo to'g'risini aytganda, birovga azizlar, o'sha daraxtning ismini bilish foyda yoki bilmaslik zarar yetkazmaydi. Agar uni bilishligimiz zarur bo'lganda Alloh Qur'onda yoki payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning hadislarida aniq aytgan bo'lardi. Lekin Alloh qisqagina qilib, mana bu daraxtga yaqin kelmanglar, bas u holda zolimlardan bo'lasizlar deganini aytayapti. Demak, bu yerda faqatgina bitta daraxt mevasini yeyishlikdan qaytaryapti. U qanday meva ekanligini bizga ahamiyati yo'q. Bu to'g'risida tortishishligimiz ham durust emas. Lekin afsuski mana shu gaplarni gapirib turgan bo'lsak-da, muvizalarimiz ijtimoiy tarmoqqa qo'yilganda yana bitta qo'shtirroq ichidagi oqil chiqadi-da, domlajon falon kitobda yoki falon domlada biz o'sha mevani olma deb eshitdik yoki mana bunday deb eshitdik deb xuddi shu tortishuvni davom ettiradi. Qiziqda odamlar. Undan ko'ra siz Qur'onda aytilayotgan qissadan o'zingizga xulosani oling. Bu mevani nima ekanligini bizga ahamiyati yo'q. Foydasi ham, zarari ham yo'q. Alloh taqiqlagan narsa haqida gap ketyapti. Odam alayhisalom va momo havo onamizga Alloh jannatda hamma narsadan rohatlanib iste'mol qilishlik u faqatgina bir daraxt mevasini yeyishlikdan qaytardi. Agar yesa nima bo'ladi? Zolimlardan bo'lib qolasiz dedi. Shayton ana o'sha zolimlarning birinchisi va eng kattasi. U o'ziga zulm qilgani yetmasdan o'zini Alloh taoloning amridan chiqqani yetmay odam bilan momo havo onamiz alayhimussalomlarni Alloh taoloning amridan chiqishga